80%, 50% skidkada olib bilasan. Hurmatli xaridorlarimiz, ayaqqobi magazin. Assalomu alaykum hurmatli xaridorlarimiz. Qaranglar, sizlarga вообще super aksiyada tovarlarimizni qo'yib beramiz, qaranglar. Tuflimiz narxini keladigan bo'lsak 100 ming so'm. Agarda 2 donani olaman desangizlar 50 ming so'mdan aytib beraman. Zo'r tarafi 1 2 3 4 5 5 olaman desangizlar 6-chisini mutib beraman. Buni ham 6-chisini ham o'zlari saralab olasiz. Ketdi. Narxlari bilan aytib, razmerlari bilan tanishtirib o'taman. Hamma viloyatda dostavka xizmatimiz bor. Bu faqat onlayn skidka bo'ladi. Chunki narxi 50 ming so'mdan chiqarib qo'yganimiz uchun shu sababli onlayn bo'ladi. Razmerlarga keladigan bo'lsak 37 razmerimiz bor. Undan ham 37 razmerimiz bor. 35 razmerimiz bor modelimizda. 40 razmerimiz bor. 39 razmerimiz bor. Bu modelimizdan 39 bor. 36 razmerimiz bor. Brunalarimizdan esa 36 razmerimiz bor. Bundan esa 37 razmerimiz bor. 50 ming so'm hammasi. 37 razmerimiz bor. 35 razmerimiz bor yana. 2 ni olasiz. 50 ming so'mdan aytib beraman. 5 ni olasiz, 1ni qo'shib beraman. Ana 38 razmerimiz bor. 35 razmerimiz bor yana bundan. Baskonidan esa 38 razmerimiz bor yana. 38 razmerimiz bor yana. Brunoni originallari bo'ladi yana. 36 razmerlarimiz ham bor. 36 razmerimiz bor. Bu modelimizdan ham 36miz bor yana. Bu modelimizdan 37 razmerimiz bor yana. Bundan ham 36 razmerimiz bor yana bu modelimizdan. 36 razmerimiz bor bundan ham. 36 razmerimiz bor bundan ham. Bu modelimiz ham 36si bor yana. Keyin 37 razmerimiz bor yana. 38 razmerimiz bor yana. Kimga qaysi yoqqan bo'lsa, screenshot etib olsangiz, Telegram'a o'tirib rasmlar bilan tashlab qo'ysangiz, sразу hammasini chiqarib beramiz dostavka etib. 37 razmerlarimiz ham bor bundan. 38 razmerlarimiz ham bor. 40 razmerlar ham bor bundan. 38 razmerlarimiz ham bor bundan. 39 razmerlarimiz ham bor bulardan. 36 razmerlarimiz ham bor modelimizda. 35 razmerimiz ham bor. 37 razmerlarimiz ham bor. 36 razmeri bu modelda. 36, 36si bor. 35 razmerimiz bor. Bu modelimizda ham 35 razmeri bor. Zakaz uchun pastda telefon nomeri qo'yib qo'yaman. Telegram o'tib, kimga qaysi kerak bo'ladigan bo'lsa, screenshot etib olib, rasmlari bilan tashlab bersangizlar, dostavka etib hammasini chiqarib beramiz. Hammaga rahmat.